Assalomu alaykum. Virtual darsga xush kelibsiz. Ushbu darsimizda obyektlarning maxsus getter va setter metodlarini o'rganamiz. Faraz qilaylik, bizda first name va last name xossalaridan tashkil topgan person obyekti bor. Endi dasturimizni biron-bir joyda biz shu person obyektini to'liq ismini, ya'ni full name'ini konsolga chiqarmoqchimiz. Buning uchun quyidagicha kod yozishimiz mumkin. Console log person nuqta first name qo'shuv probel qo'shuv person last name deb. Ammo bunday kodni kamchiligi shundaki, person to'liq ismi bizga dasturimizning bir nechta joylarida kerak bo'lib qolishi mumkin va natijada mana shu kod dasturni bir nechta joylarda qaytarilib qoladi. Muammoning yechimi, ya'ni kodni qaytarilmasligini oldini olishlik uchun obyektning ichida full name degan metod qo'shib, bu kodni o'sha metod ichiga olib o'tishimiz kerak. Undan keyin dasturni qayerda personni full name xossasi kerak bo'lib qolsa, o'sha metodda chaqiramiz. Demak, person obyektga full name metodini qo'shamiz. Va mana bu person first name qo'shib probel qo'shib last name olib full name ichiga return deymiz va o'sha kodni joylashtiramiz. Console log ichida esa person obyektini nuqta full name metodini chaqirib qo'yamiz. Endi dasturni ishlatib ko'ramiz. Mana dasturimiz ishlayapti, natijani ko'rib turibmiz. Ammo bu yechimni ham ikkita muammosi bor. Birinchidan, full name faqat read only bo'lib qoldi. Ya'ni uni yordamida person obyektiga qiymat bera olmaymiz. Full name faqat o'qiy olishimiz mumkin. Ya'ni masalan, person nuqta full name barobar masalan Alisher Navoiy deb unga qiymat bera olmaymiz shu turishida. Agarda shunday qila olganimizda Alisher first name va Navoiy last name ga avtomatik tarzda berilganda qulayroq bo'lardi. Ikkinchi muammo full name metod bo'lib qolganligi uchun kodimiz biroz xunuroq turibdi. Agar full name metod emas, balki xossa bo'lganda qovuslasiz, kodimiz chiroyliroq bo'lardi. Bu muammolarni hal qilish uchun getter va setterlardan foydalanamiz. Getter obyektni xossasini o'qib olishlik uchun, setter esa obyektni xossasiga qiymat berish uchun ishlatiladi. Endi keling, obyektimizdagi ushbu full name metodini getter va setterlarga ajratamiz. Demak, full name'ni getterga aylantirishlik uchun uni oldiga get deb yozib qo'ysak kifoya. Mana full name degan getter metodi paydo bo'ldi. Endi personning o'rniga this deb yozib qo'yamiz. Ushbu kodni vaqtinchalik kommentga olib turib, dasturimizni sinab ko'ramiz. Ya'ni e'tibor beringlar, bo'ya full name'da men qavslarni olib tashladim. Getter bo'lgani uchun bu yerda xato yo'q. Ya'ni ishlatib ko'radigan bo'lsak, mana natija xuddi oldingidek bo'ldi. Kodimiz chiroyliroq bo'ldi. Endi keling, person obyektimizga setter xossasini qo'shamiz. Buning uchun set deb yoziladi va metodni nomi xuddi o'shandoq bo'ladi, full name. Setter metodida getterga qaraganda bitta qo'shimcha narsasi bo'ladi, ya'ni uni argumenti bo'lishi kerak. Ushbu value yordamida mana shu obyektni full name xossasiga qiymat beriladi. Endi keling, mana shu value'ni o'qib olib, undagi qiymatni obyektning first name va last name xossalariga ajratib beramiz. Demak, birinchi bo'lib uni o'qib olish uchun kerak. O'zgaruvchi e'lon qilib olamiz. Masalan, full name array degan. Va faraz qilamizki, ushbu value string deb. Demak, value yozib, uni split metodini chaqiramiz. Va probel yordamida uni qiymatlarini ajratib olamiz.
Endi split metodi bizga array qaytarib beradi. Shuning uchun ham buni array deb nomladik. Full name array. Endi this nuqta first name deb yozamiz. Bu bo'ladi full name arrayning birinchi elementi. Full name ga bizga Alisher Navoiy deb beryapmiz. Split metodi yordamida probel orqali uni ikkita elementdan tashkil topgan to'plamga ajratib olinadi. To'plamning birinchi elementida Alisher, ikkinchi elementida Navoiy bo'ladi. Shuning uchun full name arrayning birinchi elementi uni olib first name ga beryapmiz. Keyingisi last name ga full name arrayning ikkinchi elementini berib yuboramiz. Endi ushbu xatoni tuzatishlik uchun setterdan keyin erkin qo'yib qo'yamiz. Endi mana bu kodni uncomment qilamiz. Va e'tibor bering, boshida first name last name Abdulla Qodiriy edi. Mana bu yerda full name ga Alisher Navoiy deb beryapmiz. Keling konsolga personni to'liqligicha chiqaramiz. Fayl saqlab, dasturimizni ishlatib ko'ramiz. Bu yerda o'sha full name xossasiga Alisher Navoiy qiymatini berganimiz uchun setterning ichida mana bu kod ishladi va first name last name ligi Alisher Navoiy qiymatlari berildi. Ko'rib turganimizdek, obyektimizda full name degan getter va setterdan iborat bo'lgan xossalar ham bor ekan. Mana shunday qilib JavaScriptdagi getter va setterlar haqida o'rganib oldik. E'tiboringiz uchun rahmat.